ushbu darsimizda avto to'ldirishni ko'rib o'tamiz aytaylik ma'lum bir ma'lumotlarni ma'lum bir ustun bo'yicha qayta takrorlash kerak bo'lib qoladi ushbu ma'lumotlarga sanalar hafta kunlari misol qilib olishimiz mumkin agar biz avto to'ldirishdan foydalanmasak qanday qilib mana bu ustundagi mana bu ma'lumotni bu yacheykalarga qayta nusxalashimiz mumkin buning uchun ushbu ma'lumotdan nusxa olamiz va bu yacheykalarga o'shani nusxasini tashlab qo'yishimiz mumkin lekin bu juda ham ko'p vaqt oladi biz vaqtni utishimiz uchun nima qilamiz shunchaki ushbu yacheykani aktivlashtiramiz va ushbu yacheykaning o'ng burchak pastki qismida marker chiqadi kursonlar mavzusida buni ko'rib o'tgandik shunchaki sichqonchani chap tomonini bosib turgan holatda jadval yakunlanganiga qadar tortasiz va qo'yib yuborasiz avtomatik ko'rinishda bizlarda ma'lumotlarni to'ldirib beradi avto to'ldirish orqali biz vaqtan yutish imkoniyatiga egamiz bundan tashqari bizlarda bu yerda jadval bo'lganda nomer qo'yib chiqishimiz mumkin misol uchun bir raqamni qo'yamiz va shunchaki pastga tortsak ham bo'ladi bu bitta usuli yoki bo'lmasa shunchaki mana bu ustiga ikki marta bosish orqali buni amalga oshirishimiz mumkin ikki marta bosish orqali faqatgina jadvalning tugashi aniq bo'lsagina amalga oshiriladi misol uchun aytaylik mana bu yerda pastda misol uchun ma'lum bir raqamni yozib shunchaki ushbu markerga ikki marta bosadigan bo'lsak bu ishlamaydi chunki bu jadvalning tugallanishi aniq emas bu yerda esa tugallanishi aniq bo'lgani uchun bizlarga mana shunaqa ko'rinishda ya'ni o'sha şey markerga ikki marta bosish orqali biz avto to'ldirishni ishga tushirishimiz mumkin agar bizlarda jadval tugallanganligi aniq bo'lmaydigan bo'lsa shunchaki markerga bosib turgan holatda pastga tortadigan bo'lsak bizlarga a to'ldirish ishga tushadi hop biz ma'lum e, bir jadvallarni e, qilayotganda qatorlarimizga nomer qo'yishimiz kerak bo'ladi mana hozir ko'rib turibsiz biz bu yerdaavt to'ldirish orqali e, faqatgina bir xil ko'rinishdagi raqamlarni qo'yib chiqdik mana shunaqa ko'rinishda endi biz buni ketma ket tarzda tartiblashimiz uchun shunchaki mana bu kontekst menyuni ochamiz ustiga bir marta sichqonchani chap tomonini bosamiz va bu yerdan zapalnitga bir marta bosadigan bo'lsak sizlarga mana shunaqa ko'rinishda tezkorlik bilan um, tartiblab beradi demak siz biror bir jadval qilayotganda nomeratsiya qilish uchun mana shu tartibda foydalanishingiz mumkin yoki bo'lmasa sonlar teskari tartibda kamayishi mumkin buning uchun dastlab ikkita yacheykaga ma'lum kamayish tartibida sonlarni yozib olamiz demak bu yerda eng kattasi o'n ikki soni keyin o'n bir sonini kiritamiz va ushbu ikkita yacheykani belgilab shunchaki ushbu markerga ikki marta bosadigan bo'lsak bizlarga ma'lumotlarni avtomatik tarzda to'ldirib beradi avto to'ldirishni mana shunaqa ko'rinishda afzallik taraflari bor bundan tashqari siz shunchaki hafta kunlarini ham to'g'ridan to'g'ri doğru, afta to'ldirish imkoniyatiga egasiz buning uchun shunchaki haftaning birorta kunini yozishingiz kifoya qiladi dushanba deb yozib ko'ramiz dushanba deb yozamiz katta ehtimol bilan o'zbekcha yozganimiz uchun bu bizlarga chiqarib bermaydi hammasini dushanba qilib chiqarib beradi bu Bir yerdan birortasini tanlaydigan bo'lsak ham seshanba chorshanba hafta kunlariga o'zgartirib bermaydi buni avtomatik tarzda o'zimiz qo'shishimiz mumkin ya'ni avto to'ldirish orqali o'zimiz o'sha e, excel dasturini bazasiga kiritishimiz mumkin buning uchun fayl menyusiga bosamiz bu yerdan parametriga bosamiz va bu yerdan dopolniti bo'limiga bosamiz va ozgina pastrog'iga tushishimiz kerak bo'ladi mana bu yerdan ko'radigan bo'lsak создать списки для сортировки заполнения bor изменить спискаga bosasiz va bu no yerdan новый список ni tanlagan holatda qanday e, ma'lumotlarni asl to'ldirish kerak bu yerga oldindan kiritasiz demak biz bu bi yerda hafta kunlarini kiritamiz o'zbekcha variantini e, ko'rib turibsiz biz hozir e, ruschada bu yerda misol uchun понедельник e, deb yozganimizda avtomatik tarzda bizlarda chiqarib berar edi keling mana bu yerda hozir bitta ruscha variantini yozib ko'ramiz keyin o'zbekchasini sizlar bilan bazaga qo'shishni ko'rib o'tamiz demak bu yerda birinchi klaviatura tilimizni rusilga o'tkazib olamiz va endi mana bu yerga понедельник deb yozib qo'ramiz nik ho'p endi tanlab tortadigan bo'lsak mana avtomatik tarzda hafta kunlarini qolgan hafta kunlarini ham chiqarib beradi endi xuddi shuni biz o'zbek tilidagi variantini qilishimiz uchun biz shunchaki fayl menyusiga bosamiz quyidagi ketma ketliklarni birgalikda amalga oshiramiz дополнитga bosamiz va bu yerdan ozgina pastroqga tushib изменить spiskiga bosamiz va новый списокni tanlagan holatda biz bu yerda hafta kunlarini kiritishimiz kerak bo'ladi klaviatura tilini o'zbek tiliga o'tkazib olamiz dushanba va kiritilayotgan ma'lumotlar e, misol uchun tugallangan ma'lumotni enter bosish orqali pastga tushirib e, bitta ustun ko'rinishida yozib olishimiz kerak bo'ladi shorshanba payshanba juma shanba va yakshanba bu yerdan добавитga bosamiz mana bu yerda qo'shilganini ko'rishimiz mumkin ok buyrug'ini bosamiz va bu yerdan yana bir marta okayni bosamiz va endi qaytadan dushanba deb yozib ko'ramiz va mana bu markerga ikki marta bosish orqali biz qolgan hafta kunlarini tezlik bilan avtomatik tarzda to'ldirib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz mana shunday holatlarda siz avto to'ldirishdan foydalanishingiz mumkin bir vaqtning o'zida ba'zi bir yacheykalarga bir xil ma'lumot kiritish kerak bo'lib qoladi buning uchun bizlarga kerak bo'lgan yacheykalarni tanlab olamiz buning uchun bitt yacheykani tanlaymiz va bizlarga yana qaysi yacheyka kerak bo'ladigan bo'lsa contel klavishasini bosib turgan holatda o'zimizga kerakli bo'ladigan turli xil ko'rinishdagi yacheykalarni tanlashimiz mumkin aytaylik oxirgi tanlangan yacheykaga biz o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotni yozamiz ya'ni bu yerga shunchaki ma'lumot deb yozamiz va qolgan yacheykalarga ham aynan mana shu ma'lumot degan qiymatni kiritishimiz uchun shunchaki keltiril bilan enter klavishalarini birgalikda bosishimiz kerak bo'ladi qarab turibsizki mana shu ma'lumot qolgan yacheykalarda ham paydo bo'ladi